Otam 80-yillarning boshida Moskvada qurilishda ishlagan. Ular ko'p qavatli binolar qurishgan. Kun-tun 3 smenada mehnat qilishgan. U yerda bir qo'rqinchli vahima gap afsona yurardi. Otam bu haqida menga aytib bergandi. O'sha 80 va 90-yillarda qurilishda baxtsiz hodisalar bir-biri bilan bog'liq edi. Ammo otam aytadiki, bular e'tiborsizlik yoki xavfsizlik qoidalariga rioya qilmaslik tufayli emas, balki boshi teskari burilgan ayol sababli sodir bo'ladi. Boshida otam mahalliy ishchilarning gapiga ishonmagan. Ular otamni tungi smenadan ishlashdan qaytarishgan. Biroq tungi smenada ko'proq qoq to'lanardi. Shu sababli u ko'pincha boshqa boradigan joyi yo'q bo'lgan, boshqa davlatdan kelgan bir nechta ishchilar bilan tunda ishlar edi. Dastlab u bu afsonalarga mutlaqo e'tibor bermagan, ammo birgina tun uning fikrini butunlay o'zgartirib yubordi. Kechki payt u zinalar orqali o'z qavatiga ko'tarilayotgan bo'ladi. Ko'z qiri bilan qo'shni binodagi qandaydir harakatni payqab qoladi. U to'xtab qorong'ilikda tikiladi. Zinapoya chetida bir ayol turardi. Buni otam bilan birga ko'tarilayotgan boshqa bir ishchi ham ko'rib qoladi. Otam ayolni fikridan qaytarish yoki qo'lidan ushlab qolish uchun birinchi bo'lib qo'shni binoga qarab yuguradi. Uning sherigi ham ortidan ergashadi. O'sha qavatga ko'tarilgach, haligi ayol ham bino chetida turganini ko'rishadi. Otam uni chaqirib, asta-sekin yaqinlasha boshlaydi. U yaqinroq bo'lganida ayol keskin ortiga o'giriladi. Otam avvalga uning yuzi bilan nima bo'lganini tushunmay qoladi. U oshiq qolgan og'zi va tubsiz ko'zlarini ko'radi. Biroq uning yuzi teskari edi. Qiyshiq og'zi peshonasida, ko'zlari esa og'zi bo'lish kerak bo'lgan joyda joylashgandi. Ayol shunday turgancha otamga tikilardi, hatto otamga kulayotganday tuyulardi. Keyin ayol yana ko'cha tomonga o'giriladi. Shu paytda qavatga otamning sherigi yugurib kiradi. Hammasi juda tez sodir bo'lgani uchun otam uni to'xtatishga ulgurmay qoladi. Yigit o'sha qo'rqinchli ayol tomonga yugurib borib, uni belidan ushlab qolmoqchi bo'ladi. Ammo u ayolni ushlagan zahoti ayol qorong'u tubsizlikka qarab bir qadam tashlaydi va yigit u bilan pastga qaray tushib ketadi. Otam pastga qaraganda qulayotgan ayolning kulgisi va sherigining faryodini eshitadi. Tabiiyki, u pastga tushib, yiqilgan odamlarning ahvolini tekshirishganda, u yerda hech qanday ayol yo'q edi. Yerda faqatgina uning qurilishdagi sherigi yotardi. Ushbu voqeadan keyin otam obyektda faqatgina kunduzgi smenada ishladi. Tungi smenada ishlashni xohlovchilar umuman qolmagach, ularning brigadasini tarqatib yuborishadi va bu qurilishdan ishdan bo'shab ketadi. Muntazam ravishda baxtsiz hodisalar yuz berib turgani uchun bu binoni buzib tashlashadi.